Yeb olaversin. Oshna darvozalarni narxini ozonroq qilib bering. Unaqa qilib qimmat atmasdan. Biz obunachilarimizga eng arzon sifatli narsalar bo'lsa, olib chiqib, ayniqsa qurilish mollari. Yangi darvoza qo'ya olmay qiynalib yurgan aka-ukalarimiz ko'p. Namanganlik aka-ukalarimizga Namanganda turib скидка ni chiroyli qilib bermasangiz, umuman iloji yo'q. Albatta qilib beramiz. Qanaqa Albatta. qilib berasiz? Скидка ni конкретный gapiring. Скидка larimiz kommentariyada darvoza kerak deb like qo'yganlariga kvadrat metridan 100 ming so'mdan o'tib beriladi. Bo'lishi mumkin emas. Bundan oshiq o'tib bera olmaymizmi yana? Kelishilgan holatda. O'tib ber joyi bor, joyi bor, imkoni bor uni ham. Misol olganda 1 million 300 minglik darvoza bo'ladigan bo'lsa, 1 million 200 ming, 1 million 150 mingdan ham o'sha o'zini nimalariga qarab qilib berilaveradi. Tushunarli, gap yo'q. Siz bilan kelishdi, darvozalarimizni tanishtiradigan bo'lsa, Samarqandcha fason bu, ha? Samarqand fason deyiladi asosan. Buni asosan hozirgi kundagi narx-navolar qanaqa bo'libdi? Hozirgi kundagi narx-navolari 1 million 400 mingdan boshlanadi. Boshlanish narxi. Hop, 1 1 million million 400 400 ming. mingdan boshlanib, yana ko'tarilishi mumkin. Qalin parashligi listiga qarab, kelib tanlashgan listlarda qilib beraverasiz. Qilib berilaveradi. Hop, bu sifatiga, boshqasiga qanaqa garantiya beramiz? Qanaqadir choklari chiroyli chiqmagan bo'lishi mumkin. Bizni sifat doim высокий уровень da qilib chiqiladi. Nimaki, ustalarimiz hamisha o'zlarini Ustida ishlab. Ustida ishlab kelishgan. Bu sifatlarga 5 yildan 10 yilgacha garantiya beriladi. Краска sini ko'chmasligiga, lakini o'chmasligiga, metallini chirimasligiga, zanglamasligiga 100% garantiya beriladi. Haqiqiy original materiallarda qilib tayyorlangan. Undan Shu narsa. tashqari boshqacha chiroyli fasondagilari ham bor ekan. Menimcha, mana bu tomonda qilingan yangicha fasonlar chiroyli chiqqan ekan. Bu o'zingni mahsulotingni, o'zingni авторский ideyang, ha? Ha, bu o'zimizni авторский ideyamiz, mana bu fasonimiz gibrid fason hisoblanadi. Afsona fasonga lazer bilan uyg'unlashgan modeli bu. Buni narxi nechi pul? Buni narxini 1 million 700 mingdan boshlanadi. U ham metalli qalin parashligiga qarab narx o'zgaraveradi. Bundan tashqari скидка ham qilib beramiz. Скидка ham qilib beriladi, Alohida albatta. aytib o'tilgan скидка o'zi o'rnida qoladi. Hop, asosiy bizni mana chiroyli chiroyli fasondagi darvozalarimiz bor ekan. Lokatsiyamiz Namangan shahar, shundoqqina Sariq больница ni yonida, yo'l bo'yida joylashgan bo'lib, автомойка, shundoq mana o'quv markazi nomi nima? Kollej. Kollej ro'parasida ekan. Akalar, максимальный shunaqa arzonga darvoza qo'yaman uyga, boshqaga, uchastkaga degan aka-ukalarimizga maksimal tarqatib qo'yaverasizlar. Laklar bo'lsa, bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, shunaqa sifatli yaxshi darvozalarni qo'yishda, berishda, yetkazib berishgacha tekin, xudo xohlasa, bosaveramiz.